Professional ta'lim barqaror rivojlanishining mintaqaviy jihatlari, chaqiriqlar va istiqbollar. Poytaxtimizda 2 kun davomida ayni mavzuda 1-chi mintaqaviy ilmiy amaliy konferensiya bo'lib o'tdi. Markaziy Osiyoda iqtisodiy o'sish tarmoqlari uchun professional ta'lim loyihasi doirasida o'tkazilgan mazkur anjumanning 2-chi kunida ham professional ta'lim shakllarining muhim asoslari va uning hamkorlikdagi samarasi muhokamalar markazida bo'ldi. Hozirda respublikamizda 400 000 dan ziyod yoshlar aynan professional ta'lim bo'yicha kasb-hunar egallamoqda. Germaniya xalqaro hamkorlik tashkiloti bilan biz 2 yildan beri faoliyat olib boramiz. Aynan 2022-23 o'quv yilida mana shu dual ta'limini rivojlantirishni biz yo'lga qo'ydik. Dual ta'lim tizimi bo'yicha 8 ta korxona bilan shartnoma tuzganmiz. Buni yutuqli tomoni ham ishlab oyligini olishadi va haftani 2 kunida kelib, texnikumda nazariy bilimlarini olishadi. Jamiyatimizda 530 nafardan oshiq ishchi xodim ishlaydi. Aynan bizda amaliyotda kelyapti turgan talabalar, o'zimizda dual ta'limda o'qiyap turgan yoshlarimiz evaziga buni doimiy ravishda biz to'ldirib boramiz. Biz uchun bu juda ham qulay. O'quv yurtlari bilan hamkorlikda yaxshilash juda katta samara beradi. Bu jarayonda Germaniya tajribasining o'qitish uslubini qo'llash amaliyot va ta'lim uzviyligini ta'minlashga xizmat qiladi. Professional ta'limni barqaror rivojlanishning mintaqaviy jihatlari, chaqiriqlar va istiqbollar mavzusidagi 1-chi mintaqaviy ilmiy amaliy konferensiyaning 2-chi kunida aynan ana shu jihatlarga e'tibor qaratildi. Mazkur konferensiya ko'proq milliy va xalqaro tendensiyalar to'g'risida muhokamalar bo'lyapti. Hozirgi kunda bu moliyalashtirish masalalari, Worldski standartlarini tatbiq etilishi, umuman har bitta davlat o'zidagi eng aktual bo'lgan masalalarni ko'tarib chiqishyapti. Professional ta'lim qo'l mehnatiga asoslangan kasb-hunar ta'lim bu Germaniyada, bu Avstriyada juda yaxshi yo'lga qo'yilgan. Bu tajribalar ham muhokama etilyapti. The first topic is that we discuss trends in education. 130 yildan buyon O'zbekiston va Markaziy Osiyo mamlakatlari bilan iqtisodiy ijtimoiy rivojlanish sohasida samarali hamkorlik qilib keladi. Xalqaro ta'lim targ'ibotida ham faol ishtirok etib, fuqarolar turmush sharoitini yaxshilashga ko'maklashadi. Bugungi konferensiyada ham juda muhim va dolzarb bo'lgan kadrlar tayyorlash masalasi har tomonlama o'rganilib, tahlil qilindi. Asosiysi Markaziy Osiyo va Yevropa davlatlari vakillari ayni yo'nalishda fikr va tajriba almashish imkoniga ega bo'ldilar. Anjumanda Yevropa davlatlari va Markaziy Osiyo mintaqasida professional ta'lim tizimini rivojlantirish chora-tadbirlari va tendensiyalari xalqaro ekspertlar ishtirokida muhokama qilindi. Bugungi anjumanda professional ta'limning dual shakli keng muhokamalar markazida bo'ldi. Sababi yaxshi mutaxassis hamma joyda kerak. Bu nafaqat O'zbekiston uchun, balki Markaziy Osiyo mamlakatlari ta'limining uzviy davomiga aylanishi zarur. Ana shunda biz oldimizdagi maqsadga yaqinlashamiz. Muhokamalar jarayonida professional ta'lim va biznes sektori munosabati masalasi ko'rib chiqilib, kasbiy ta'limda raqamli texnologiyadan foydalanish borasidagi zamonaviy usullarga bag'ishlangan taqdimot namoyish etildi. Qilingan mavzular yakunlari bo'yicha ishtirokchilarga sertifikat topshirildi.